Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Men navbatdagi reysimiz yo'lga chiqmoqda. Kimda-kim ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Mana ikkita avtobusimiz ketmoqda hozir. Ketuvchilarga bemalol mana telefon qilib joy bron qilaveramiz o'rtoqlar. Hamma ma'lumotlarni ekrandagi raqamlar orqali olishingiz mumkin. Hozir mana bu avtobusimizdan xudo xohlasa 8:30 o'chib ketadi. Bugun ikkita reysimiz bor. Birinchisi 8:00, ikkinchisi 8:30 chiqib ketadi. Ketuvchi bemalol telefon qilib joy bron qilishingiz mumkin. Hozir mana ichini ham ko'rsatib o'tamiz. Так. Mana avtobusimiz. Hozir keldi, xudo xohlasa 8:30 ga bu ham chiqib ketadi.